Biroz bo'lsa ham ko'rgan paytlarimda, birozgina ko'rganimda o'zim yurardim. Erkin. Kimdir bormi? Yo'q. Tug'ma ko'zi ojiz bo'lgan odamlar, ular atrof muhitga ko'proq moslashgan. Tug'machilarni qidiramiz. Mana bu birinchisi. Aytaylik, mening ko'rish uchun kurashim 2009-yildan beri davom etmoqda. Men kichik skamekiga qadar tusha olaman. 2009-yilda esa menda to'rt parda ko'chishi ro'y berdi. Salom do'stlar, mening ismim Pavel, familiyam Sukonov. Men 36 yoshdaman, Minsk shahrida yashayman. Ko'rish bo'yicha birinchi guruh nogironiman, ya'ni ko'zi ojiz. Aytishim kerakki, bu meni aybim. Kechiktirdim. Albatta, bunda kasallikni kechiktirib bo'lmaydi. To'rt parda ko'chishi bu har doim ham qorong'ulik bo'lishi emas. Menda shunda yupqa parda bor edi. Qanday tushuntirsam ekan? Sekin-asta to'rt pardaning ko'chishi boshlanadi. Chap ko'zimga parda tusha boshladi. U yarim shaffof edi va ranglar u orqali kulrangga aylanardi. Ya'ni u orqali ko'rgandek bo'lasiz, ammo juda noaniq. Va barcha ranglar kulrangga aylanadi. Lekin u orqali umuman olganda ko'rish va hatto o'qish mumkin. Men darhol okulistga ko'rinish uchun klinikaga yugurdim va darhol meni shifoxonaga yotqizishdi. Amaliyotlar birin-ketin amalga oshirildi. Ilmiy nuqtai nazardan bu ajoyib. Ko'p odamlar qayerga silikon joylashtirilishini bilishadi, ayniqsa ayollarga. To'rt pardas ko'chgan odamlarni esa ko'zlariga silikon qilinadi. Mana, meni ikkala ko'zimda ham silikon. Silikon moyi bor. Bu silikon moyi ko'chishi boshqa sodir bo'lmasligi uchun to'r pardani ushlab turadi. Har hafta amaliyot qiladilar va ko'z tiklanadi. Va shu yo'sinda men 17 operatsiyani boshdan kechirdim. Ketma-ket ko'plab operatsiyalar bo'lganida esa anesteziya ta'sir qilmay qoldi, shunchaki ta'sir qilmasdi. Ba'zi operatsiyalarda onamni chaqirardim. Ko'zlarimni asboblar bilan kavlashgandagi og'riqlardan chalg'ish uchun qornimni shilib tirnardim. Bir payt ikki ko'z bilan aniq ko'rishni boshlagandim. Ichimda shunday ulkan umid bor ediki, va men uyga ko'ra oladigan ko'z bilan kelgandim. Men shunchalar baxtli va mamnun edimki. Ammo klinikada o'zimni yomon his qila boshladim. Hozir bu holga tushishimning sababi ikkilamchi glaukomadir. Glaukoma xurujida boshning ayni ko'z, ya'ni kasal ko'zim joylashgan qismi og'rirdi. Og'riq shu darajada ediki, og'riqdan qichqirardim hatto. Haqiqatan ham. Endi tishimni tortib sug'urib olish shunchalik arzimagan narsaki, bu haqida gapirishga ham arzimaydi. Ya'ni yigitlar, bu haqiqatan ham juda og'riqli. Natijada hozir ko'rish 0%. Ko'ra oladigan yagona narsam bu ko'zlarimga yo'naltirilgan yorug'lik. Nima pishiryapsiz? Qanday qilib? Umuman olganda deyarli barcha narsa qila olaman. Qandaydir tuxumni qovurish, makaron yoki kartoshkani qaynatish, ammo kuyishlar eng tez-tez uchraydigani. Shuning uchun kuyishga qarshi maxsus vositalar doimo yetarli va yonibdi. Chunki, masalan, mana choynak qaynadi. Eng qiyin narsa issiq suvni quyish. Men hamma narsani mana bunday qo'lim bilan nazorat qilaman, qayerdaligimni tushunaman va choynakning tumshug'ini sezib quya boshlayman. Chashka to'layotganini ham taxminan sezaman, og'irlashishiga qarab. Uni toshirib yubordimmi yoki yo'q, buni bilmayman. Tayyor, damlanyapti. Ko'pchilik ko'rlar ranglarni qo'llar bilan his qilishni boshlaydilar deyishadi. Men bunday afsonaga ko'p ham ishonmayman. Men hech qanday rangni sezmayman, ammo boshqa his tuyg'ularning kuchayishiga kelsak, bu so'zsiz. Birinchidan, albatta, eshitish va hidlash. Masalan, qo'lim telefon jiringlashidan bir soniya oldin unga yetib boradi. Shunchaki refleksli ravishda. Nima uchun bunday qilishimni o'zim ham tushunmayman. Va miyada qandaydir kompensatsiya mexanizmi, u aniq mavjud, ammo bu juda zo'r bo'lsa kerak. Bu ehtimol ajoyib. Bu yordam beradi.
Biroz bo'lsa ham ko'rgan paytlarimda, birozgina ko'rganimda o'zim yurardim. Bir marta chuqurga ham tushib ketdim. Mayli, bu qandaydir alohida hikoya bo'ladi. Qassaga o'rganishingiz mumkin, ammo qishda bu deyarli imkonsiz. Uni qayerga qor uyumga tiqasizmi? Tug'ma ko'zi ojiz bo'lgan odamlar, ular atrof muhitga ko'proq moslashgan va bu borada Xudoga shukrki, do'stlar, yaqinlar bor. Ular bilan agar siz biron bir joyga borishingiz kerak bo'lsa, albatta qo'ltiqlashadi. Agar ayol kishi bo'lsa, sening qo'lingdan yetaklaganda siz er-xotindek ko'rinasiz. Qora ko'z o'ynakda ko'zi ojiz ketyaptimi yoki ko'zi ochiqmi aniq emas. Agar yoningdagi erkak kishi bo'lsa, men uchun shunday qo'ltiqlashib yurish qulayroq. Erkaklar juftligi, ya'ni katta yoshdagi ikki erkak bo'yanmagan, qo'ltiqlashib yurishibdi. Ya'ni yoshlarning kulgusi orqadan ko'pincha eshitilardi. Nogironlik 6 oydan keyin tayinlanadi. Agar odam yarim yildan ortiq kasal bo'lib yursa, unga tibbiy reabilitatsiya mutaxassislik komissiyasi tayinlanadi va komissiya nogironlikni tayinlash to'g'risida qaror qabul qiladi. Balki u odam mug'ombirdir. O'shanda ular meni ikkinchi guruhga jo'natishdi, chunki ozgina bo'lsa ham ko'rolardim. Guruhni olishing bilan ishdan bo'shatishadi. O'z ishimni esa men xodimlar xizmati rahbari lavozimida tugatdim. Hammasi shu. Ikkinchi, keyin birinchi guruh, hozir esa birinchi guruh menda muddatsiz. Bugun ochiqchasiga gaplashyapmiz. Shuning uchun tan olaman. Ko'rish butunlay yo'qola boshlaganda alkogol bilan bog'liq jiddiy muammolarim bor edi. Men chin dildan tavba qildim va kechirim so'radim. Lekin men o'zimni qo'lga oldim va mana deyarli 2 yildan beri hech qanday tarkibdagi spirtli ichimlik meni qiziqtirmaydi. Asosiy boylik albatta hech qanday pul emas. Bu sizning yaqinlaringiz. Ha, albatta, aytish mumkinki, men endigina o'rganayotganimda ko'r odamning bunday yukini o'z zimmasiga olgan aziz onam. Singlim Irishka, bu shunchaki mo'jiza. Mening asosiy yordamchim. Menga yaqin do'st bo'lganlarning hammasi, Vanya, Sasha va Seryoja mendan yuz o'girishmadi. Mana 3 ta yaqin do'stim qanday bo'lgan bo'lishsa, shunday qolishdi. Yolg'iz emasligim menga juda yordam berdi, lekin men endi hech narsa qilmay o'tira olmasdim. O'sishni xohlardim. Sening dunyo uchun foydasiz bo'lishing albatta ezardi. Adabiyot adabiyot bilan, lekin inson o'sishi kerak. Va bu borada YouTube menga yordam berdi. Men ushbu YouTube'ni ochganimda, birinchidan ushbu barcha ma'lumotlar to'planib qolgandi. Men odamlarga ko'rlar ham nimadir qila olishlarini, ular ham internetdagi ijtimoiy muloqotning to'laqonli ishtirokchilari ekanligini aytmoqchi edim. Ijtimoiy moslashuv vositasi sifatida ko'r odamlar uchun davlat tomonidan asl narxining 10% evaziga yengil smartfon mavjud ekan. Ko'pchilik har bir telefonda ko'zi ojizlar rejimi mavjudligini bilmaydi. Ya'ni bu ajoyib va bularning barchasi moslashtirilgan. Bu zamonaviy ijtimoiy tarmoqlarning barchasi. Buning imkoni bor. Demak, ha, aslini olganda smartfon ko'r odam uchun ijtimoiy moslashuvning asosiy vositasidir. Juda oddiy. Mana menda bu yerda qulfdan chiqariladi. 2 marta bossam, qorong'u ekran operatsiyasi yoqildi. U yoqilgan mana. Menimcha bunday qilsa o'chadi. Mana mening ekranimda nimalar bor? Internet, telefon, Play Market, menyu, telefon. Mana, agar kimgadir qo'ng'iroq qilish kerak bo'lsa, men shunchaki telefonni bosaman va mana, raqam terilyapti. Yulduzcha va siz mutlaqo istalgan raqamni terasiz, qo'ng'iroqni bosasiz, umuman hech qanday muammo yo'q. Va albatta ikkinchi maqsadim, shu kabi muammolari bor odamlarni, nafaqat ko'rish qobiliyatini yo'qotganlar, balki imkoniyati cheklanganlarni ham ruhlantirishdir. Aslida bu cheklovlar faqatgina miyada. Aslida imkoniyatlar u darajada cheklangan emas. Va ushbu kanal yordamida Germaniyaga borish uchun mablag' yig'ishga muvaffaq bo'ldik. Odamlar o'rtaga pul tashlashdi va haqiqatan ham men uchun bu safarni uyushtirishdi va menda umid paydo bo'ldi, chunki nemis professori ko'rish imkoniyatim borligi va faqatgina meni nazoratda ushlash kerakligini aytdi. Ehtimol bunday tekshiruvlardan oldinda hali ko'pdir. Chap ko'z umidsiz. Ammo mening o'ng ko'zim, aytaylik, mening kelajagim.
Bitta operatsiyaning narxi 10 ming evroni tashkil qiladi. Ehtimol bittadan ko'proq operatsiya kerak bo'lishi mumkin. Ya'ni mening holatimda bir ko'zga bo'lgan umid bu katta umiddir. Ya'ni yaqin kelajakda faqat mablag' to'plash va kelajakka umid qilish kerak. Qiziq, onamning yuzi qanchalik o'zgargan? Albatta, ehtimol u qarab qolgandir. Do'stlar qanchalik o'zgargan? Albatta, bu juda qiziq. Yaqinda mening hayotimda juda baxtli voqea yuz berdi. Kanalim obunachilaridan biri menga qiziqish bildirdi. Blogger sifatida emas, erkak sifatida. U o'zi Ukrainadan va yaqinda yonimga kelgandi. Xullas, endi u mening rafiqam, ya'ni hatto ko'zi ojiz kishi ham qandaydir ijtimoiy faollik yordamida oilasini topa oladi. Faqatgina harakat biror narsaga olib kelishi mumkin. Agar sen odamlarga o'zing haqingda gapirib bermasang, ular uchun sen qiziq emassan, chunki ular shunchaki seni tanimaydilar. Internet esa shunchalik ulkanki, seni o'rab turgan olam ham shunchalik ulkanki, sen aniq kimnidir qiziqtirishing mumkin va o'sish sening qo'lingdan keladi. Tomosha qilganingiz uchun katta rahmat. Kanalimizga obuna bo'ling va like bosing. Va albatta qo'ng'iroqchani bosishni unutmang. Agar sizga yoqqan bo'lsa, do'stlaringizga ham ulashing.